Avtobusda maskasiz ayolga maska taqishni so'ragan yigitga javoban u ayol tupurib yubordi. Yigitning javobi uzoq kuttirmadi. Siz ko'rib turgan bu manzaralar o'rta asrlarga tegishli emas. Bu bugungi Chiroqchi tumanidagi 61-chi umumta'lim maktabi. Kechinsa qolar. 5. Aktenda bir darmi chiqadi. Ular chi? 7 ta bor. 7. Yog'ochlar sarqsin. Detallar tushami deb. Mana pollarni qaradim. To'g'riroq. 21-chi asrda boshlab o'qitgan maktab. Boshqalatam, buni ham shu. Iskilat. Yangi O'zbekistonda. Arnold Shvartsenegerning yuragi operatsiya qilindi. Uning ahvoli qanday? Aktyor va siyosatchi Arnold Shvartsenegger o'zining Twitter'dagi sahifasida yurak qopqog'ini almashtirish bo'yicha operatsiyadan so'ng sog'lig'i haqida xabar berdi. Shvartsenegerning yozishicha, Cleveland klinikasi jamoasi tufayli avvalgi operatsiyadan o'pka qopqog'iga qo'shimcha ravishda yangi aorta qopqog'i paydo bo'ldi. Eslatib o'tamiz, o'tgan yili Shvartsenegger 6-chi yurak operatsiyasi paytida vafot etgani haqida xabar berilgan. Murakkab operatsiya 72 yoshli bodibilderning jismoniy holatini to'xtata olmadi. Unga ba'zi jismoniy mashqlar qilish taqiqlangan bo'lsa-da, keyin aktyor hali ham jismoniy jihatdan juda yaxshi holatda ekanligini ta'kidladi. O'qituvchilarning oylik maoshi mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining 15 baravarigacha oshiriladi. Xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatovning qayd etishicha, sinf rahbarligi uchun to'lovlar 1,5 baravarga oshiriladi. Metodistlarning ish haqi miqdori oliy toifali o'qituvchining bazaviy tarif stavkasi miqdoriga tenglashtiriladi. Bitiruvchilarning oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish ko'rsatkichlari yuqori bo'lgan umum ta'lim muassasalari rahbar xodimlari rag'batlantiriladi. Shuningdek, xalqaro fan olimpiadalari g'oliblarining o'qituvchilarga to'g'ridan-to'g'ri oliy malaka toifasi beriladi. Vazirning ta'kidlashicha, 2024 yilga qadar yuqori natijalarga erishgan pedagoglarning oylik maoshi mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining 15 baravarigacha bosqichma-bosqich oshiriladi. Xalq ta'limi xodimlarini rag'batlantirish jamg'armalari tashkil etiladi. Biz bugunoq barcha harakatlarni to'xtatishga tayyormiz, deydi Aliyev. Biz bugunoq barcha harakatlarni to'xtatishga tayyormiz. Bu haqda 10 oktyabr kuni Moskvada bo'lib o'tgan muzokaralar chog'ida ham aytib o'tganman. Tinchlik uchun Armanistonga o't ochishni to'xtatishi kifoya qiladi. Aynan shundan keyin diplomatik harakatlar qiladigan vaqt keladi, dedi Aliyev. Uning so'zlariga ko'ra, Armaniston tomoni Fransiya, Rossiya va AQSh tomonidan belgilanadigan bir qator shartlarga rozi bo'lishi kerak. Uning qo'shimcha qilishicha, 17 yildan beri Armaniston prezidenti bilan Moskva, Parij va Vashingtondagi uchrashuvlar davomida muzokaralar olib borgan. Biroq har safar muzokaralar natijasiz bo'lib tugagan. Aliyev intervyusida Turkiya mojarosida harbiy tomondan ishtirok etmasligini va Ozarbayjon hududida birorta ham chet ellik jangchi yo'qligini aytib o'tgan. Unga ko'ra, Fransiya va Rossiya Ozarbayjon tomonida suriyalik jangarilar borligi to'g'risidagi gumonlarga isbot topib bera olmagan. Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi jurnalist va blogerlarga murojaat qildi. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda ichki ishlar organlari xodimlarining xizmat faoliyati bilan bog'liq ko'plab tasvirlar va maqolalar joylashtirilmoqda. Ijobiy videolavhalar bilan birga afsuski, xodimlarimiz tomonidan yo'l qo'yilgan salbiy holatlar, xato va kamchiliklar tasvirlangan kontent ham mavjud. Mazkur ochiqlik o'z o'rnida xodimlarning jamoatchilik nazoratida ekanligini uqtirish bilan birga xizmatimizdagi kamchiliklarni aniqlab bartaraf etishga hamda tizimni nomunosib xodimlardan tozalashga yordam beryapti. Lekin shu bilan birga, ayrim holatlarda xodimlarning harakatlari ortidan piar qilish, haqiqatdan yiroq bo'lgan bayonotlar orqali ularni obro'sizlantirishga urinish, ichki ishlar organlari xodimlarga nisbatan bo'lgan shaxsiy adovatni ijtimoiy tarmoqlar maydoniga chiqarish kabi nosog'lom tendensiya ham kuzatilmoqda. Buning eng yomon tomoni, o'z burchini sadoqat bilan bajarayotgan xodimlarning kayfiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatishdir. Joriy yilning o'zida ijtimoiy tarmoqlarda ichki ishlar organlari xodimlarini obro'sizlantirishga qaratilgan 1470 dan oshiq ma'lumotlar tarqatilganligi aniqlangan. Ushbu xabarlarning deyarli 60% chet elda ro'yxatdan o'tgan akkauntlar orqali chiqarilgani ma'lum bo'ldi.
bo'lgan. Bu borada 100 dan oshiq fuqarolarimiz bilan tushuntirish ishlari olib borilib, ma'lumot tarqatish madaniyatiga rioya qilish borasida suhbatlar o'tkazilgan. Ma'lum qilamizki, hozirgi vaqtda Ichki ishlar vazirligi hech qachon bo'lmaganidek ochiqlikni, shaffoflikni hamda ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlikni namoyish etib kelyapti. Ichki ishlar organlarining birorta sohasi yo'qki, jurnalistlar yoki ijtimoiy tarmoq yurituvchilarining hamkorligini rad etgan bo'lsa. Soha axborot xizmatlari o'z faoliyatini nafaqat vazirlikning markaziy apparati, balki joylardagi barcha organlarda olib bormoqda. Ichki ishlar organlarida fuqarolarning murojaatlarini ko'rib chiqish masalasi ham aniq tizimlilik asosida yo'lga qo'yilgan. Ayniqsa xodimlarning xatti-harakatlari ustidan tushgan shikoyatlarning birontasi ham e'tiborsiz qoldirilmaydi. Albatta, kamchilik har bir sohada mavjud, ularni bartaraf etish esa tizim rahbariyatining birlamchi vazifasidir. Shuning uchun Ichki ishlar vazirligi sog'lom tanqid va konstruktiv muloqotga doim tayyor. Ichki ishlar vazirligining axborot xizmati barcha jurnalistlar, blogerlar va ijtimoiy tarmoq yurituvchilarini sog'lom va konstruktiv hamkorlikka chaqiradi. Sohadagi o'zgarishlar, ijobiy ishlar bilan shaxsan tanishishlariga imkoniyat yaratib beradi. Javoban esa ichki ishlar organlari bilan bog'liq har qanday axborot yoki tanqidiy bayonot subyektivizmdan yiroq bo'lishini hamda xolislikni aks ettirilishi so'raladi. Fursatdan foydalanib, vazirlikning axborot xizmati bilan yaqindan hamkorlik qilib kelayotgan barcha jurnalistlarga, blogerlarga va alohida fuqarolarga chin dildan minnatdorlik bildiramiz, deydi Shohruh Iyosov. Niderlandiyalik xaker Trampning parolini 5 urinishda topib, uning Twitter'iga kirdi. Niderlandiyalik kiberxavfsizlik bo'yicha mutaxassis, notijorat tashkilot Hamas asoschisi Viktor Gevers AQSh prezidenti Donald Trampning parolini taxmin qilib topib, uning Twitter'iga kira olganini ma'lum qildi. Trampning saylov oldi shiori iborasining qisqartmasi bo'lib chiqdi. Gevers Niderlandiyaning gazetasiga bergan intervyusida parolni 16 oktyabr kuni 5 marta urinishda topganini aytdi. 4 marta muvaffaqiyatsiz urinishdan keyin meni bloklab qo'yishlarini, hech bo'lmaganda mendan qo'shimcha ma'lumot so'rashlarini kutgandim, deydi ekspert. Uning so'zlariga ko'ra, Trampning akkaunti 2 faktorli autentifikatsiya bilan himoyalanmagan. Bu esa unga akkauntga kirish imkoniyatini bergan. Viktor Gevers Amerika prezidenti Twitter'ga hech narsa yozib o'tirmadi, ammo akkauntga kira olganini isbotlash uchun skrinshotlar oldi. Odobli xaker sifatida Gevers AQSh prezidentiga xat yozib, uzunroq parol o'ylab topishni va 2 faktorli autentifikatsiyani yoqib qo'yishni taklif qildi. Shuningdek, AQShning kiberxavfsizlik bo'yicha agentligi Oq uy Trampning saylovoldi shtabiga va Twitter ma'muriyatiga murojaat qildi. Ertasi kuni Gevers Trampning akkauntida 2 faktorli autentifikatsiya yoqilganini sezdi. Yana 2 kundan keyin u bilan AQSh maxfiy xizmati bog'landi. Unga Gevers o'zida bor ma'lumotni yubordi. Shundan keyin Trampning Twitteridagi parol o'zgartirildi. Twitter kompaniyasi Viktor Gevers haqiqatan ham Amerika prezident akkauntiga kirgani tasdiqlovchi hech qanday dalil topmaganini ma'lum qildi. Oq uyda esa Geversning gaplarini mutlaqo yolg'on deb atashdi. Viktor Gevers 2016-yilda ham yana 2 xaker bilan birga Trampning akkauntiga kirgan. Bunda 2012-yilda LinkedIn xakerlari hujumiga uchraganidan keyin Trampning tarqalib ketgan parolidan foydalanishgan edi. Bu Trampning reality shousidagi mashhur iborasiga ishora qiluvchi parol bo'lgan. Viktor Gevers kompyuter xavfsizligi bilan bog'liq jiddiy holatlar haqida ko'p marta ma'lum qilgan. Masalan, 2018-yilda u internetda Xitoy politsiyasi pudratchisining ma'lumotlar bazasini topgan. U millionlab uyg'urlar kuzatilgani haqidagi ma'lumotlardan iborat edi. Avvalroq Rossiya xakerlari AQShdagi federal va mahalliy kompyuter tarmoqlariga kirish imkoniyatiga ega bo'lib, endi Trampga yordam berish uchun AQShdagi saylovlarga aralashmoqchi ekanligi ma'lum qilingan.